Samarqand Davlat Universitetinin gerbariyəsi juda tarixi gerbariyə bolub. Özbekistan Respublikasında osha Toshkent Botanika Instituti Fanlar Akademiyasının gerbariyəsindən keyingi ikinci orunda turadigan gerbariyə hesablanadı. Bu yerdə 10 min namunada 2,5 mingdən artıq turlarının gerbari namunaları saxlanadı. Bu gerbari namunaları 1890-cı ildən keyingi və 1960-cı illərgəcə bolğan gerbariylər hesablanadı. Mana bu qolumuzda turğan gerbarini misal üçün Androsov degan olim 1927-ci ildə terilgan. Mana şu gerbarilarımızın asosiy qismi ilmiy gerbariylər hesablanıb, ularının asosiy qismini Zarafshon vodiysidan terilgan osha professor Merkulovich, akademik Qodir Zakirovichlar tomonidan terilgan gerbariylar hisoblanadi. Bu gerbariylarning ahamiyati shundan iboratki, bularni osha tarixiy o'simliklarning banki va osha o'simliklarning flora va sistematika kitoblarini yaratishda foydalaniladigan manba hisoblanadi. Bundan tashqari, hozirgi vaqtda O'zbekistonda birinchi marotaba lishayniklar bo'yicha ilmiy ishlar qilinayapti va mana shu gerbari fondiga hozirgi kunga qadar 2018-yildan buyog'iga hozirgi kunga qadar 600 dan ortiq gerbari namunalari keltirildi va ularning turlar tarkibi birinchi marotaba aniqlanayapti. Misol uchun mana bu gerbariyimiz Cladonia fimbrinata deb ataladi, lishaynikning nomi. Bu o'sha bug'ularning yem xashak sifatida foydalaniladigan o'simligi hisoblanadi va bundan parfümeriya sanoatida, dori-darmon sanoatida, usnik kislotalar olishda foydalaniladigan o'simlik hisoblanadi. Bundan tashqari bu o'simliklarning ahamiyati o'sha indikator havoning tozaligini baholovchi indikator sifatida ham foydalaniladi. Agarda mana shu havoning ifloslanishi ortib ketaveradigan bo'lsa, mana shu o'simliklarning ya'ni lishayniklarning yo'q bo'lib ketishiga sababchi bo'linadi. Va mana shu lishayniklar hozirgi vaqtda mana shu turlar tarkibi aniqlanib, mana bunday holatda o'sha gerbariylarga joylashtirilyapti. Fondni boyitish sifatida.